Так, короче, у меня сейчас просто тупо из ниоткуда пришла идея просто взять и выложить первый видос на YouTube. Идея bunaqa edi. Просто hozir o'zi video ko'rib o'tirdim. YouTube'da video. Makaron, qo'ziqorin и go'sht yeb o'tiribman. Просто video qo'yim keldi YouTube'da. O'shaning uchun hozir mana shu videoni olib просто так qo'yib yuboraman. Bugun так 21:59, 3 aprel. Birinchi video YouTube'ga qo'yiladi. Xo'p, хотя video ozgina bo'lsa ham foydali bo'lsin, nimadir aytaman. Yo'q, hech narsa aytmayman, просто video qo'yib yuboraman, bo'ldi. Ha, buni qanaqa tayyorlagan haqida aytib berishim mumkin. Так. Возьмем так вот. Так, взял я, значит, макароны, их сварил где-то до такого состояния. Он не такой уж и жесткий, не такой уж и мягкий, такое среднее состояние, аль денте. Keyin нарезал лук, такие квадратики. Потом закинул их, обжарил, сверху грибы, просто чисто, ну, вот такие вот грибы. Потом обжарил их, тоже через 5 минут закинул курицу, курица обжарилась. Потом сверху закинул соус такой кремовый, я не знаю, как он называется. Xullas, nomi zani, ko'hzani, вот nemischasini aytaman. И вот, просто закинул, keyin ozgina qaynatdim o'sha zanini. Такой yumshoq narsa paydo bo'ldi. Ustidan сыр ni to'g'radimda, сыр ni ham закинул, eridi, такой juda narsa chiqdida и qaynatilgan makaronni ustidan tashladim, aralashtirdim. Keyin xullas shu narsa paydo bo'ldi. Bo'ldi. Bu просто YouTube'im birinchi videosi chiqish uchun qo'ymoqchi bo'lgan videom. Hammanglarni yaxshi ko'raman. Просто это мой влог. Продолжайте смотреть. А я буду документировать свою жизнь в этом канале. Давайте.